Kim var? Adam bambuydu. Kim? Gelin gelin hazır. Assalamu aleyküm. İkinci kanı. Yakı. Gelin. Alişer'e ki. Çakır okeyini. Bir de bosa kere. Sancar. Sancar. Gel yakı kara mehman. Hazır. Haliye. Assalamu aleyküm. Yakı. Yakı ki. Bir dilleme. Cim tur. Alişer'e ki. Cim tur. Qanaq odamsizlar o'zi? O'zlaringni kim deb o'ylayapsizlar? Alisher aka, xo'p, Alisher aka, o'zimiz gaplashamiz. Bir pas jim turgin. Senlar uyimga keldilaring. Uyim tinchi yo'qoldi. Senlar uyimga keldilaring, menga qizlarim aql o'rgatishni boshladi. Alisher aka, jim tur. Senlar uyimga keldilaring, mana oilam umuman buzilib ketyapti. Uyimda bo'layotgan voqealardan umuman boshlarim og'rib ketdi. Nima qilganlar axir bu? Men sizlar bilan gaplashgani keldim. Aka, uzr. Bir daqiqa. Gaplashib olishim kerak bular bilan. Nima gapmi? U tog'amiz bo'ladilar. Tinchlaymi? Ha, hokus. Kim bu? Aka, iltimos, gaplashib olishim kerak yigitlar bilan. Quda bo'lmoqchi bo'lgan odam. Ha, bu uy xo'jayini men bo'laman, birodar. Tog'asi bo'laman men bularni. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Ham ota, ham ona men bularga man. Ha, to'g'ri, shunaqa, shunaqa. Nima gapingiz bor edi? Menga ayting. Aka, shu uy boshisiz bo'lasizmi? Boshiman. Ha, unda men siz bilan gaplashib olishim kerak. Xo'pda. Ye. Toy bo'lib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dodang bormi? Ha? Ha, chaqiraqa. Doda. Qoyil. Doda. Assalomu alaykum. Ye, keling, keling mehmon. Alisher aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Rahmat. Ha, mana aytganingizday hammasini qonuniy gaplashib olgani qulchilikka keldik, Alisher aka. Ana ko'rdingizmi? Bu gapingiz mutlaqo boshqa gap. Qani marhamat uyga. Qushxonani ham javoblagan ekansiz-ku, ha? Tushunmadim. Uyga deyman. Uyga. Men ho'kizlarimni chaqiray bo'lmasam. Ey, sabr! Sanjar! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kiring. Keling, quda. Assalomu alaykum. Assalomu. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qani, kir, kir. Endi Alisher aka, quda bular emas. Men quda. Bular kuyovlaringiz. Endi haligi quda, dada, endi ota nima edi? Haligi egilgan boshni qilich kesmaydi deyishadi-yu, o'shaning uchun uzr so'rab kelib qo'ya qoldik. Birato'la ikkala qizingizga sovchi bo'lib keldik. Yo. Qani ichkari kiraylik, gaplashamiz. Ko'chadagi haydovchini ham chaqiringlar. Yo'q, haydovchi emas u, dadajon. Rostakam Shokatboy mana shu bo'ladi. Shokat aka! Shokatboy! Yo, shunaqami? 1750 ta odamga. Ha, o'zim odamlarim, gaplashib qo'yuvdim. To'yni chiroyli qilib o'tkazishimiz kerak, ha? Nima? Ha, aka-ukalar bir-biriga boja bo'lishmoqchi. Voy, to'ygacha bojalarni olib kelgin, kallang bilan javob berasan, tushundingmi? Bo'ldi, tamam. Men qaral uy egasi kim o'zi? Ha, biz. Ha, uyingiz sal torroq emasmi? Ha? Ha, bizani uyda xonadan xonaga metroda o'tamiz. Hammani mashina ham kattaga o'xshaydi. Marhamat, ko'p gapirmas, ichkariga kiring. Ichkariga mi? Alo, shola tayyor bo'ldimi? Ha, ha, ha.